Szavolbor. Itt a Szavolbor, itt a Szavolbor. Csapatna taposó csomagoknak is kell szól. Itt a Szavolbor, itt a Szavolbor. Csapatna top, jó ki topsára. Zortava телеканалда баҳорӣ тақдимлар давом етади. Бу эса Битта савол бор лоиҳаси мен Рустамбек Худайберганов ҳама-ҳамангизни олқишлаб қоламан. Нима деб ўйлайсиз? Бу сафарги дастуримизга ким келган экан? Магазинчи Ғайбулла. А, ким ҳам келарди? Ойбекдан кейин албатта кетларидан Нигораҳон келадиларда. Нихол давлат мукофоти соғрондори. Ойбек ва Нигора дуэтининг бетакрор ижодкори Нигора. Хуш келибсиз. Турмуш ўртоғим келиб кетди, мен ҳам қўрқиб қолмай деб. Albatta. Qanaqa ko'rsatuvga ketyapsiz desam, shu Rustamxon chaqiruvdilar. Kimlar chaqirmadi? Nima yo'qmi? Bitozizmi desam, ha, nimaga men siz dedim. Yo, sizichi, sizichi dedilar. O'zi aniq qo'shiqni bitozi kuylaganda bir janjal bo'lgan edi. Men odamlarni eslatmang. Mana ko'rib turganingizdek, o'rindiqlarimiz soni cheklanganligi uchun sizni afsuski chaqira olmadik. Chaqirsak ham baribir turib qolardingiz, shuning uchun o'zimiz qiymadi. Alohida chaqirganingizda joy topib qolar. Nigoraxon, xush kelibsiz. Rahmat chaqirganingizga. Bizning loyihamizga, demak, Oybekni sinovlarini ko'rdingiz. Lekin shunga qaramasdan qo'rqmasdan kelganingiz uchun sizga tashakkur bildiramiz. Endi menga anaqa kuch-quvvat ato etib nima bag'ishlab yubordilar. Qo'rqmang, hammasi zo'r bo'ladi dedilar. Nima deyapsiz, xayrnisopa? Men yomon joyga olib boramanmi? Topshiriq tanlash imkoniyati bo'ladi. Topshiriqni olib o'qiysiz. Men unga tegishli bo'lgan savolni sizga taqdim qilaman. Savolga javob topsangiz, qutulasiz. Hammasi oson, lekin shartlari qiyin. Siz savolga siz javob bermaysiz-da. Savolga javob berish qiyin, shartlari qiyin. Qanaqa narsa olsam? Va sizda ikkita imkoniyat bor. Biri. Ha. Savolga javob topa olmasangiz, kimdandir yordam so'rab, savol berib, javobini aniqlash, telefon qiling. Telefon chiqaring. Ha, ikkinchisi, siz bajara olmaydigan darajada qiyin shart tushib qolsa, kimnidir ko'ndirasiz, ko'chaga chiqasizmi bilmadim. Kimnidir topasiz. Endi unaqa shart qo'ymagandirsizlar. Shogirdlar ham bordir. Endi bilib bo'ladimi? Zak Production jamoasidan hamma narsa kutsa bo'ladi. Zak Production. O'zini ko'ndiraman. Bo'lmasam. Demak, tayyor bo'lsangiz, biz Zo'r TV telekanalida Bitta savol bor loyihasini boshlaymiz. Bitta savol bor. Ana bir chekkadan endi qaysi biri ko'zingizga issiq ko'rinsa, shunisini tanlayverasiz. Nigoraxon, marhamat. Xo'sh. Topshiriq, savolni qo'ying joyiga. Nima topshiriqni birinchi ko'ray, agar yoqmasa savolni ham o'qimayman. Savolni o'zim uchun hayli qilib o'qib beraman. Yo'q, savolni olib oldingiz. Ha, voy, topshiriq olaman, siz savolni olasiz. Savolni olib o'qiysiz. Voy! Endi g'alatida. Suv havzasiga kiyim bilan sakrash. Nimasi g'alat? Voy. Endi faraz qilingman, hozir borib suv havzasiga shunaqa ko'rinishda sakrab olaman. Hozir-ku. Sensatsion bir PR deydimi, sizlarni tinglaydimi? Menga hozir unaqa PR hech keragi yo'q. Olasangiz mayli, yoningizga Oybekni ham qo'shib olishingiz mumkin, birga sakraysizlar. Voy. Bahor, havo yaxshi, nima? Nimasi yo'qmi? Yo'q. Savolingiz osonroqmikan? Men uchun jiddiy savol bu. Marhamat. Bozordan topib bo'lmas. O'shasiz yotib bo'lmas. 10 soniya vaqt ajratiladi bizda. Nigora. Qachon bo'lib javob berasiz? Bozordan topib bo'lmas. O'shasiz yotib bo'lmas. O'shasiz yotib bo'lmas. Afsuski siz uchun ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Yaxshilab o'ylab ko'rib javob bering, chunki bu yerda topshirig'imiz ancha mushkul. Endi xo'p. Osonga o'xshayapti. Agar endi mantiqammi nima shunaqa o'ylasangiz, ona bo'lganimdan keyin o'z farzandlarimsiz uxlolmaydigan bo'lib qolganman-da. Lekin ona bo'lmasdan oldin ham odam uxlaydi-ku. O'shaning uchun farzandlar bilan uxlab bo'lmaydi, farzandlar bilan uxlab bo'lmaydi, ona bo'lgandan keyin. Bozorda sotilmaydi deyapsiz. Yastu desam, yastu ham uxlab bo'lmaydi-yu, lekin bozorda sotiladi yastular. Sotiladi, ko'p. Chorsuda mana. Ha, juda ham ko'p. Xo'sh. Qanday xillari bor? Bozorda sotilmaydi, usiz uxlab bo'lmaydi, xo'sh. Uxlab bo'lmaydi deyapsiz. Yotib bo'lmaydi. Ha, yotib. Yotib, ha, yotgandan keyin. Ha, yotib bo'lmaydi, lekin uxlab bo'ladi. Yo'q. A, tushundim. Bozorda sotilmaydi, lekin unsiz yotib bo'lmaydi. Yotganingizdan keyin uxlashingiz kerak-ku, demak uyqu. Mi?
Ton ton turun, Nigoraxon, tayyorlaning. Biz siz bilan suv havzasi tomon yo'l olmaymiz. Voy! Afsuski bajarmadingiz. Uf, Rustam aka. Haqiqatan ham bu uyqu edi. Ming afsuslar bo'lsin kim. Bu javob to'g'ri. Xudo shukr. Rahmat. Dadala qildingiz. Bitta savol. Ayz tomoshabinlar guvohi bo'lganingizdek, Nigora biz o'ylaganimizdan ancha aqlliroq chiqdilar. Va Nigoraxon, keyingi topshiriqni tanlasangiz. Tegida narsalar turib qiziq. Qo'rqmayman deysha narsalar turganiga. Yaxshi narsalar, xavotir olmang. Aniqmi? Endi baribir shartni boshlovchi biladi-da. Menga ham aytishmaydi, Zak Production ijodkorlari ishoning. Umuman bexabarman. Agar yomon shart bo'lsa, o'zingiz qilib berasiz. Yo'q. Olingcha. Men tavakkal. Ko'z burun bekitiladi. Suyuqlikni ta'mi aniq bo'ladi. Tam bilish sharti. Ha. Demak, ko'zingiz bilan burningiz berkitib qo'yiladi va sizga turli xil ichimliklar taqdim etiladi. Hammasi ichimlik, xotir olmay. Siz aniqlab berasiz, chunki bilasizmi, ko'z bilan burun yopiq bo'lsa, inson maza sezish imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Uni ichimami? Yo, yomon narsa yo'q ichida. Hammasi ichimlik, yaxshi ichimliklar bor ichida. Biroz mundonolari ham bor. Xullas hammasi yaxshi. Kechmasman. Hozir ham suv havzasiga ketayotdim tashashga. Kalla, lekin sizdan qo'rqib qoldimiz. Hamma savollarga javobni topib ko'rsatuvimiz ham zerikarli bo'lib qoladim, bilmadim. Bu nima deganingiz? Yo'q, hozir topib tashlaydi. Vaqt ko'rsatadi buni. Savol. Jonli jonsizdan non so'rabdi. Jonsiz jonlidan jon so'rabdi. Oy, endi bizda emas, ayrim savollarni tomoshabinlarimiz jo'natishyapti. Rahmat ularga albatta. Yani, savollaringizni bemalol jo'natavering, qiyinroqlari. Eng qiyin savollarimizdan biri, adashmasam shu savolni bir 6-chi odamga beryapman. Hali hamon to'g'ri javob hech kim olmadim. Biz ham mana 10 soniya o'ylab. Javobingizmisiz? Yo'q, ekranda aytilmay topilmagan javoblar. A, yo'q. Keyingi mehmonlarimizga qoldiramiz biz topilmaganlarini. Nega turish kerak unda? Afsuski 10 soniya vaqtingiz tugadi. Xohlasangiz qo'ng'iroq imkoniyatidan foydalaning. Oybekka qo'ng'iroq qilib so'rab ko'ring, balki bilarlar. Foydalanasizmi shu imkoniyatdan? Yo'q, hali ikkitam turibdi-ku. Bo'ldi, olib qo'yamiz imkoniyatni. Hop, variant. Jonli jonsizdan non so'rabdi. Jonsiz jonliga jonlidan. Jonlidan jon so'rabdi. Xotira yaxshi ekan. Qanaqa qilib topolmadim. Mayli, tan olish ham mardlik. Rahmat. Shundan odam ekansizlar. Bizda ajoyib shart, tan bilish sharti. Bitta savol bor. Hurmatli tomoshabinlar, ko'rib turganingizdek, Nigoraxonning ko'zlari va burunlari xizmat doirasidan tashqarida, faqatgina og'iz bo'shlig'i ishlamoqda, ya'ni lab va til qolaversa yana shunga o'xshash organlar. Endi mana shular yordamida siz bizga Nigoraxon 6 ta ta'mni aniqlab berishingiz kerak bo'ladi. 6 ta. 6 ta? 6 ta. Bu filmlarga ovoz bersangiz ham bo'lar ekan. Burningizga mana shunday narsalarni taqib. Birinchisi mana uzatyapman. Beri. Mana. Shuma. Ozgina tatib ko'rib, aniqlashingiz kerak. Bu nima? Qanday ichimlik? Yutish qiyin ekan. Voy, qamayo yaxshi-yu. Ovozi yarashmayapti o'ziga. Yetish ham qiyin, sezish ham qiyin. Hamma narsa qiyin o'zi bu shartda. Oson narsa o'zi yo'q. Bu ma'nimcha. Aysona gapiramanmi? Montajda to'g'rilaymiz, bemalol gapiraveraman. Bu oddiy suv. Suv deb o'ylayapsiz. Qani, birinchi? Tanam suv ekan bu, topdingiz. Endi keyingi tamga o'tamiz. Ikkinchi bu hisob bo'yicha. Nafas olish kerak. Chuqur nafas olib oling. Nega o'xshayapti bu? Olchali. Olchali? Olchali kompot. Ha, kompot. Ovoz ham yo'q-ku. Zo'r chiqyapti. Shunday qo'shib kelsangiz ham bo'lar ekan. Bu ham bir fikr.
Demak bu olchali kompot yoki sharbat emas edi. Bu olma sharbati edi. Voy. Kesin. Olchadagi tuyuldim sizga. Ha, olcha. Navbatdagi. Suyuqlik, ichimlik. Yaxshilab his qilib ayting. Ta'mini sezib. Qo'yib oddiy suv. Oddiy suv bo'lyapti, shu yerma? Bu oddiy suv emas edi, bu qimmatbaho, yaxshi brendli suv edi. Voy, suvku. Hop, bu ham to'g'ri javob. Keyingisi. Men ham ko'p ichamadim. Hozir bu 4-chi hisob bo'yicha sizlar. 4 tani ichida 2 ta to'g'ri javobni eshitdik, 2 ta noto'g'ri javob. Voy. Anqa. Tava, olma, pomidorli. Pomidor sharbati. Ha, pomidor. Bravo! Hozircha yaxshi ketyapsiz. 4-sini to'g'ri aniqladingiz. Bor yo'q bittasida xato ketdi. Bu yaxshi natija. Keyingi variant. Yaxshilab sezishga harakat qiling, Nigoraxon, yaxshilab. Chunki bu sal aniqlanish qiyin bo'lgan. Ichimlik. Ya suku? Miyani suni? Aytdingiz-ku? Oddiy suvku. Xo'p, mayli, buni ham topdingiz va nihoyat eng oxirgisi. Eng so'nggisi. Shirin, yaxshi tarsa bo'lsa, olimda yaxshi ta'm qolsin. Ya, bunisi eng zo'ri shu o'zi. Mana shu 6 tani ichida menga eng yoqadigani mana shu hozir qo'lingizda turgan nigor. Qo'rqmasdan bir ko'proq ichsangiz ham bo'ladi. Ching yana. Bittada sezish qiyin buni o'zi. Yaxshilab o'ylab cho'q. Bu meni eng sevimli ichimligim. Suv bu ya. Amuriy bo'lmadi. Hech aldab bo'lmadi Nigoraxonni. Haqiqatan ham tan bilish xususiyatlari juda ham yuqori darajada ekan. Burningizni ochsangiz bo'ladi. Bravo. Ko'zingizni ham ochsangiz bo'ladi. Voy, xudoga shukr. Mana bilasizmi, inson biror narsani qadriga yetish uchun o'sha narsadan ayrilib ko'rish kerak deyshada. Mana burunni qanchalik kerakligini bildingiz-a hozir? Bildim, bildim. Burunni qadriga yetdingiz. Judayam. Va mana siz hozir aniqlagan ichimliklar 5 tasini aniq topdingiz. Sizga tabriklarimizni yo'llab qolamiz. Bravo! Yasha. Shart bajarildi. Bitta savol bor. Loyihamiz davom etadi. Endigina bizga ulanganlar eslatib o'tamizki, bizning bugungi mehmonimiz Nihol davlat mukofoti sovrindori Nigora. Oybeksiz. O'tgan safar Oybek Nigorasiz bo'lgan edilar. 1-1. Tanlang keyingisini, mayli. O'zingiz tanlang. Bir gap bo'ladi. Mana shuni tanlang, yaxshisi shu. Ishoning, men ko'rib oldim, birozini ko'tarib. Zo'ri shu. Voy, tot. Eng zo'ri shu edi. Voy. Aytdim-ku mana. Zo'r, kayfiyatingizni ko'taryapti. Nimasi yomon? Nima ekan o'zi, o'qing, men ko'rib olmagandim, to'g'risi. Ha? Agar mana shu savolga javob bermasam, siz shu shartni bajarib berasiz. Nima shart ekan o'zi? Rostda? Nima o'zi o'qing? Sochini kalga olishmishdi. Sochini kalga oldirsa, hozir. Maxsus pariklari bor, kiyib yursa bo'ladi. Ayollar uchun juda chiroyli. Men. Rostda? Kim bilib o'tiribdi uni? Sochimi, parikimi? Sochimi bunaqa. Mana sal kestirishga qo'ymaydilar-ku. Faras qiling endi. O'zingiz ta'o beraman. Kelishdik. Yo, kestirishga emas, kalga oldirishga. Kalga oldirishga. O'zingiz rozisiz. Ha? Bo'ldi. Savol, qiyro savol bormi? Bor. Eshikni yop, eshikni. Ruxsat olib bersalar bo'ldi. Demak, shart ma'lum bo'ldi. Nigoraxonga xush yoqdi aytib o'tganimizdek, faqat Oybekdan ruxsat olib bersam bo'ldi ekan. Bo'ldi. Bundan oson shu. Oybek menga shu paytgacha biror marta yo'q demadi. Yaxshi inson sizni turmush o'rtog'ingiz. Ishonasiz yarqiragan qiz ekansiz. Qani, bir ko'raylik-chi ruxsat so'rashlarini. Yo, hozir uylangandan keyin sal jiddiylashib qolgan bu Oybek. Yo, endi balki sizga haqiqatan yaxshidir. Farqi har doim xo'p deyirlar. Lekin menga xo'p deyishdan ko'ra yo'q deyishlari ko'proq. 99 ga 2. Ah, baxtingizga savol oson ekan. O'zi boshqa savol topsak ham bo'lardi, mayli. Yomg'ir yog'ib turibdi, tasavvur qiling, jala quyyapti. Ha? Uni qaldiroq, chaqmoq. Shunday paytda qarg'alar qanday daraxtga qo'nishadi? Buni ilmiy taraflama yondoshish kerak bu masalaga. Ilmiy yondoshish.
10 soniya vaqtingiz bor. Ikkita imkoniyatingiz bor. Biri qo'ng'iroq qilish. Menimcha hozir shuning vaqti keldi yo. Men hozircha rostini aytaman, kallam umuman ishlamayapti hozir. Kalga olasiz deganingizdan keyin. Tez-tez. Kalga olishga ruxsat so'raydigan odamingizdan mana telefon qilib hozir so'raymiz. Ruxsat ham so'rab olamiz, topa olmasangiz bir atolasiz. Yo'q, bular topib beradilar shuncha. Kalga olmasligim uchun ham topib berishga majburlar. Ko'ramiz, Oybekka qo'ng'iroq qilyapmiz. Kim so'rayapti? Qandaydir ayol. O'zingiz bilmang. Nechtaman? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Ha. Qanaqa ko'rsatuvga jo'natdingiz meni? Juda ajoyib ko'rsatdingiz. Men qiynalgandan keyin xotini ham qiynalsin deb xuddi shunaqa, xuddi shunaqa. Bir qiynalib ko'ring debsiz-da, ha? Ha. Qaring. Bitta o'zingizmish. Siz meni qiynashga jo'natibsiz. Savol berdilar-da hozir. Agar savolga javob bermasam, sochimni kalga olar ekanman, boshimni kal qilar ekanman. Ha, mana rozilik kerakmi sizga? Bo'l, savolni ham bermang, yutqizib qo'ying. Bo'l, rozimisiz adasi agar sochimni kalga olib tashlasam? Ya, moda. Endi hop, savolni menga bering. Ha. Balaroq. Qaring. Savol. Voy, parikmiş adası. O'shani aytibman men ham. Hozir chiroyli parikli, sizning sochingizdan chiroyli parikli chiqib ketgan. Chim, mani sochimdan chiroyli parik yo'q. Intolis so'zga chechar ekan. Savol. 10 soniya hozir uch o'tib ketib bo'ldi. Agar yomg'ir yog'ib turgan paytda, mana qaldiroqlar ham bo'ladi. Chaqmoq chalayotgan paytda, qarg'a qanaqa daraxtga qo'nadi? Meni ham umuman ishlamayapti. Hozir 3 minutdan keyin hammasi joyida bo'ladi. Terakki ko'ramiz, ha? Nima? Variantlar ko'p, terak, tol, jida, o'rik. Yana variantlar bor. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bularcha mantiqli savol berishadi. U daraxt emas, menimcha yomg'ir bilan bog'liq bo'lsa kerak. Menimcha xol daraxtga qo'nadi. Xol bo'ladi hamma daraxt. Yo'q, tushunmadim. Mamiy ham achib ketdi rostdan. Bu ajab. Nega xol daraxtga qo'nadi? Mana yomg'ir yog'ayotganda qaysi daraxtga qo'nadi do'sti? Ha, yomg'ir yog'. He! Hozirgina aytirgandim shu peshanasi yarqiragan qizsiz deb ishonmayotgandilar. Endi ishondim. Ana bo'ldi, sochim kelga olmayman. Bo'ldi, boshim kelga olmayman, ya'ni. Ha, mana javobingiz demak, xol daraxtga qo'nadi. Ha, bo'ldi. Avnanib dedi. Bo'pti. Ana, hurmatli ayollar, o'rganinglar. Rahmat. Turmush o'rtog'ilar, erkalatib turinglar, yaxshi ishlaysizmi? O'rganinglar. Ana endi miyam ishladi? O'rgan xotin. Xo'p. Endi miyam ishladi? Yes, ishlamadi endi. Eriz miyasi ishladi va sizni sochlaringiz o'zingiz bilan ketadi. To'g'rimi? Oson savol, topolmayapsiz. Yo'q. Xol daraxtga qo'nadi, mantiqan xol bo'ladi-ku daraxt. Yo'q, endi hozircha siz menicha faras qilsam ayol kishiga sizni sochingizni olib tashlaymiz bo'ldi. Kal bo'lasiz degan narsa yo'q-de. Men xayolimda tezroq savolni eshitib javobi aniq bo'lsa-yu, sochim o'zimda qolsa-da, xayolim shunda. Bu safar sochingiz o'zingiz bilan ketadi, lekin yana 1-2 yildan keyin chaqiramiz, baribir shu ishni qildiramiz. Bitta savol bor. Bugun bitta savol bor loyihasi haqiqatan ham qiziqarli kechmoqda. O'ta bir qaltis kechmoqda. O'zingiz ham buni sezayotgan bo'lsangiz kerak. Nigoraxon esa qilishida hozir turibdilar, oxirgi topshiriq. Bunisi ham Oybek kelganda hattoki bunchalik qiyin topshiriqlar tushmagan bir oxirgisidan endi nimani kutish mumkin? Menimcha osoni qoldi-yu, qiyin o'tib osoni qoldi. Tanlang. Oling. Tushunmadim. Nega tushunmaysiz? Men tushuntirib beraman, ayting. Suratdagi yuz qismlariga qarab san'atkorni topish. Ya'ni biror bir san'atkorning yuzi to'liqligicha ko'rsatilmaydi, uni ko'zi ko'rsatilishi mumkin. Burni, labi, qulog'i, sochi. Shunga qarab. Qulog'i. Ayrim sochi Jahongir Otajonovning qulog'iga qarab ham topsa bo'ladi. Bevaniga tushib qolmanda bir o'g'irlashadi, bir haqorat qilishadi. Bu chiqing shu holatidan. O'zi ming xil, gapi bir xil. Dirillaydi, qorni esa g'irillaydi. O'zi ming xil, gapi bir xil. Gapiradiganmi? Majoziy ma'noda qo'llanishi ham mumkin. Tomishmoqlar, yer tagida oltin qoziqcha, oltin qoziq turgan bo'lmaydi. Sabzi bo'ladi. Bu obraz sifatida kelgan bo'lishi mumkin.
muzlatgich mi? Qandaydir bir mantiqiy yondashuv bu ham. Qo'ling. Qalatdik qona. Demak, muzlatgich. Ishqilib uyga borgan muzlatgichda bormi? Bor, shu tezroq ketish kerak. Bo'ldimmi? Yo'q, nimaganda? Tuba qildim. Demak, muzlatgich degan javobni qabul qilamiz va bu aniq javob emas edi. Voy, xursand bo'ldim. Javob boshqacha. Bitta savol bor. Tayyormisiz? Tayyorman. Butkul ko'z lochinlikni ishga soling. Ha. San'atkorlar ko'plarni bilaman. Birinchi juda oson. Mana bu lab sizga nima deyapti? Bu lab. Bu lab, axir bu lablarni hech kim bilan alishtirish mumkin emas. Bu lab ni yaqin dugonam Ziyodani lablari. Ziyoda deb o'ylayapsiz, alishtirmaysiz. Yo'q. Ana aytdim-ku. Juda ham anojo, to'g'risini aytsam men topa olmagandim, birinchi ko'rganimda, lekin siz bari ko'p mimikasini juda ham yaxshi bilamiz, ha. Uyalib turgan lablari aynan shunday uchib chiqdi. Keyingisini lekin topishingizga ko'zim yetmayapti. Bu yerda mana bir ma'noli qaysi ma'noda g'amgin men nazarimda ko'z turibdi. Endi to'g'rimi, noto'g'rimi bilmadim-ku, lekin aynan shu ko'zlarni Ozodbek Nazarbekovda adashmasam ko'rganman. Ozodbek Nazarbekov. Xo'p, qani ko'ramiz bu taxmin to'g'ri yoki noto'g'ri. Ana. Qo'yele Nigorani. Ko'zlar haqiqatan ham juda bir zo'r ishlar ekan. Keyingisini aniq topa olmaysiz. Men siz bilan hattoki bahslashishim ham mumkin, topa olmasdim. Qani? Bu ko'zlar. Bu ko'zlar. Kim bu ko'zi ekan? Kim achki taqadi bizni estradamiz deb kimoizda? Bizni estradamiz hech kim achki taqmaydi, lekin aynan shu klipda achki taqqanlar. Bu achkilarni aynan o'zim so'raganman. Achki ko'rmagan variantini qo'yib beradi. Bu mening sevgimning ko'zlari. Voy-ey! Ana, hozir. Ana originali. Ana, ko'rdingizmi bunday qilib turibman. Hattoki. Xayr, xayr, gap bo'lishi mumkin emas. Hozircha barcha javoblar to'g'ri. O'zi bu shartimizda ishonsangiz, bittaginasini topishardi. Topishsa sizda yaxshi qobiliyat bor ekan, shu ko'rib. O'qituvchilarimiz yaxshi bo'lgan bizani. Topar ekansiz. Bular ana g'amgin rollarni ijro etishda birinchi raqamli aktyor. Aha. Juda ham yaxshi ko'raman. Judayam hurmat qilaman. Ubaydulla Omon. Ubaydulla Omon. Rostini aytsam, men ham topgan bo'lardimman. Shu aktyorni mana to'liq rasmlari. Ubaydulla Omon. Bir ajoyib sujet bor. Bu sujetda hatto bolalar korxonalarida ham tatbiq etish tavsiya qilinadi. Marhamat. Buyur, bu emas, bu emas. Bir minutga marhamat, kechirasiz. Mana. Marhamat. Chamas. Sizda bor variant. Qo'sh. Kim bo'lishi mumkin? Ikkita anaqa variantim bor. Biri Mirzabek Xolmedov. Biri bilmadim. Menda bitta variant Mirzabek Xolmedov edi, to'g'risini aytsam, va bu to'g'ri variant ekan. Ure! Nigora bilan birgalikda to'g'ri topdimiz bu variantni. Qiyin bo'ladi ancha. Ha, to'g'ri qalmay. U buni qoshini ham ko'rsatibsiz, hattoki sochlarini ham rangini. Ko'zlari juda chiroyli ekan, qarang. Yo'q, shu ko'zim bejoy qarab turibdi. Juda, juda, juda. Lekin rosa yoqdi menga shu ko'zlari, ranglari. Oshiq bo'lib qolgan. Mana shu ko'zligacha bitta bola oshiq bo'lib qolgan. Qaysi bola? Shu Oybek Nigoradagi. Turmush ham qurishgan. Ha, ko'zlarini qarang, qanaqa chiroyliligini. Oti nima edi? Nigora. Nigoramidi? Sizga o'xshashib ketadi, qatlaridir. Boyagi suratda olingan lavha edi, azizlar. O'zlarini o'zlari shu qanday olmasalar kerak deb umid qilgandik, lekin Nigora barcha bu yerda ko'rsatilgan ijodkorlarni, mashhurlarni to'g'ri aniqladilar. Bu uchun alohida tasannolar bo'lsin. Hayr, hayr, gap yo'q. Bitta savol bor. Ha, bugungi loyihamiz juda ham sinovlarga boy bo'ldi. Mana shu sinovlardan qo'rqmasdan to'g'ri yurak bo'lib o'tgan Nihol Davlat mukofoti sovrindori Nigora.
Oybeksiz bugun. Kam holatlarda ularni oybeksiz ko'rishimiz mumkin. Jamga tegish uchun bu gapni aytyapsizmi? Kan safar nima ko'tarib keldi bizni ko'rsatuvimizdan uyga? Rasmiy aytingmi? Hech narsa olib kelmadilar. Yo'q. Ko'tarib keldilar. Mana dudilar bitoslar ketganiga xafa bo'lib qaramang. Mana bunday ajoyib sertifikat berganidek biz ularga Zak Production va Zo'r TV telekanalidan Nigoraxon Alimovaga. Aha. Favqulodda holat payti o'zini yo'qotib qo'ymaganligi uchun mana shu sertifikat. Mana endi bemalol o'sha peshtaxtalar bor-ku, uni xol mukofoti turadi, boshqa mukofotlar. Oybekning mana bu sertifikati bor, endi sizniki ham bo'ladi mana. Endi ularniki qo'yilmasdi agar men olmaganimda. Egasi bo'lsa-ku biz ayollar, ularda bo'lsa bizda ham bo'lish kerak. Lekin hamma narsa baribir bunaqa bo'lmas ekan. Nimadadir baribir erkaklar har doim bizdan ustun bo'lar ekan. Shu sababdan biz ayollar past yurishga o'rganishimiz kerak va toqat qilishimiz kerak. Qo'yil, oltin gaplar bo'ldi. Bu uchun yana bir maxsus sovg'amiz bor, Nigoraxon. Zo'r TV telekanali, Zak Production ijodkorlari shaxsan o'z nomimdan mana shu chiroyli guldastani ham sizga taqdim etamiz, bahoriy guldasta. Bahoriy kayfiyat, bahoriy go'zallik sizga hamisha hamrohlik qilsin. Har doim bugungidek aqlli, kuchli. Rahmat. Buni deyishingizga tilakdoshmiz. Va albatta ijodiy jarayonlarda ham faqat barkamollik va omadlar tilab qolamiz. Rahmat kattakon. Taklif etganingiz uchun ham bugungi kayfiyat va ajoyib savol-javoblar, hamma narsa uchun kattakon rahmat. Tashakkur. Iltimos, boshqalar shoh kabinetini bo'shatib qo'yishsin. Qisqasi deb bo'linglar. Aziz tomoshabinlar, bu qaltis vaziyatlarga boy bo'lgan bitta savol bor loyihasi edi. Biz siz bilan oz emas, ko'p emas, bor yo'g'i bir haftadan so'ng yana xuddi shu manzilda uchrashamiz. Kamina Rustambek Xudoyberganov, e'tiboringiz uchun tashakkur aytaman. Shu bilan bir qatorda bizga tasvirga olishga yaqindan ko'mak berayotgan Deluxe foto studiyasiga ham o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Omon bo'ling. Bitta savol